Bugünkü günde bütün cahonda şu cümleden bizim memleketimizde ham koronavirüs infeksiyesine karşı keskin kuraş olup böyle yapkeni hiç kimse sır emas. Devletimiz rahbarının topşırları göre Respublika Mahsus Komissiyasının kararı bilen olup böyle yapkeni bir katar işler bana şu yukumli kasalliklerini aholi ortasında kim tarqalib ketishini oldun ölüş ham da samarali davolash neticesini bir yaptı desem bejiz emas. Şu infeksiyonun cilovlaş, kasallikka chalinganlarni samarali davolash borasida bir muncha natijalarga erishilmoqda. Bugungi kunda Namangan viloyatimizda hozirgi kungacha 68529 nafar fuqaro karantinga olindi. Bulardan 10826-tasi maxsus karantin hamda 57707-tasi uy karantinida bo'lishdi. Hozirgacha bulardan bir qanchasi shu karantinlardan chiqarildi va 8-iyunga qadar hozir bugungi kunga kelib 3487 fuqaro karantinda saqlanmoqda. Bulardan 778 nafari maxsus karantinda va 2709 nafari shu uy karantinda saqlanmoqda. Viloyat yuqumli kasallar shifoxonasida bugungi kungacha aniqlangan 267 nafar bemorlardan 248-tasi sog'ayib rehabilitatsiyaga o'tkazildi va uylariga javob berildi. Va hozirgi kunda 15 nafar fuqaro davolanmoqda. Karantin choralari maxsus komissiyani ruxsati bilan asta-sekin yumshatib borilmoqda. Ammo hali xotirjamlikka berilishga hech qanday bir urun yo'q. Xotirjamlikka berilish kerak deb bo'lmaydi. Koronavirus infeksiyasidan muhofazalanishga oid talablarga qat'iy itoat etish zarurati hamon saqlanib turibdi. Ana shu statistik ma'lumotlar nafaqat xorijdan kelgan fuqarolarni, balkim mana shu o'zimizda boshqa viloyatlardan kelgan fuqarolarni ham alohida nazoratga olishimiz zarurligini mana mutaxassislar fikr berishmoqda. Ya'ni men fursatdan foydalanib fuqarolarimizga shuni tavsiya qilardimki, mana biz fuqarolar Toshkentga davolanish uchun yoki boshqa narsaga borishadigan bo'lsa, u yerda albatta mana shu koronavirusga PCR tahlilini so'ralyapti. Ya'ni bular bu yerda tahlil qildirib olib ketishyapti. Ularni yoki Toshkentdan yoki boshqa viloyatlardan yoki boshqa mamlakatlardan bizga kelayotgan fuqarolarimiz ham albatta birinchi navbatda sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazlariga yoki tibbiyot muassasasiga murojaat qilib, mana shu koronavirus infeksiyasiga tahlillarni qildirib olish zarur. Chunki mana bizni tajribamizni ko'rsatdi, bir fuqaroyimiz xizmat safari nuqtai nazaridan qo'shni viloyatlarga safarga chiqqan, safarga chiqish oldidan Toshkentga ketish oldidan tahlil o'tkazilgan, koronavirus tahlili manfiy natija bergan. To'rtta viloyatda shu komandirovkada bo'lib qaytgandan keyin o'zimizni viloyatga kelib yurganda ma'lum muddatdan keyin ushbu fuqaroda koronavirus infeksiyasi aniqlanyapti. Shuning uchun ham barcha tashkilot, korxona rahbarlariga ham iltimosim shu ediki, komandirovkadan qaytgan, tashqi boshqa yerdan viloyatimizga kirib kelgan fuqarolarni ishga qo'yishda, uyga qo'yishda albatta shu koronavirus infeksiyasiga tahlil o'tkazish zarur. Bu birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda istimalagan bemorlar. Istimalagan bemorlarimizni ham albatta koronavirus infeksiyasiga tahlil o'tkazish juda ham zarur. Bizda shunaqa holatlar bo'ldi, mana yaqinda fuqaroyimiz 27 mayda istimalayapti, lekin u konditsioneri tagida yotganligi uchun men o'zim shamollab qoldim deb o'zi uyda o'zini o'zi davolash bilan shug'ullangan. Vaholanki u tekshiruv o'tkazmagan. Birga ishlaydigan xizmatdoshiga mana shu kasallikni yuqtirgandan so'ng ikkinchi fuqaroni oilasida vrach bo'lgan, bu onasi vrach bo'lganda istimalash bilan buni tahlil o'tkazish kerak degan. Hamda buni shu kasallik aniqlanyapti. Demak bundan kelib chiqadiki, har qanday istimalagan holatlarda albatta koronavirus infeksiyasiga tahlil o'tkazish kerak. Buni barcha tibbiyot xodimlari bilishadi, biz bu topshiriqni berganmiz. Bu tez yordam orqali ambulator murojaat qilganlar, statsionar murojaat qilganlardan agar tana harorat ko'tarilsa ularga virusga tekshirilyapti. Qolgan barcha yurtdoshlarimizga ham mana shu tavsiyani bergan bo'lar edim. Uchinchi asosiy tavsiya: barcha korxona tashkilotlar sanitariya epidemiologiya rejimiga qat'iy rioya qilish so'raladi. Ya'ni har qanday korxona tashkilotni kirish qismida ana shu deza barrier albatta bo'lish kerak.
Şu dez toşakçı, yani bana şu dezinfeksiyalovchi modda shimdirilgan toşakçı orqali barcha şu tashkilotga yoki korxonaga yoki shifoxonaga yoki sanoat korxonasiga yoki tadbirkorlik subyektiga kirib chiqishda mana shu bariyerlar albatta bo'lishi kerak. Bundan tashqari şu pirometr bilan barcha kiryapkanlarni tana haroratini o'lchash, antiseptik vositalar bilan qo'llarini dezinfeksiya qilish va qo'lqop, niqob va hokazolar bilan ta'minlash zarur. Bunga ham misolim bor. Yaqindagina shu viloyatimizda bir tashkilotda bemor fuqaro istimalayapti, o'zini yaxshi sezib, dori ichib ishga kirib chiqyapti va sheriklariga, mana shu ishxonada birga bo'lgan sheriklariga ushbu infeksiyani yuqtiryapti. Demak, mana shu joyda agarda pirometr bilan yoki termometr bilan fuqaroning tana harorati o'lchanib tashkilot rahbariga yetkazilganda, tashkilot rahbari tibbiyot muassasasi orqali zudlik bilan ushbu fuqaroga koronavirusga tahlil qilinganda buni vaqtida aniqlangan va shu yerda cho'zilib yurib boshqalarga yuqtirish holati afsuski kuzatilmagan bo'lar edi. Mana shu fursatdan foydalanib, demak, barcha korxona tashkilotlariga mulk shaklidan qat'iy nazar mana shu karantin qoidalariga qat'iy amal qilishni talab qilaman va mana shuni so'rab qolaman. Bu bizni burchimiz. Keyingisi yuk tashuvchilar. Uzoq safarga yuk tashuvchi shoferlarimiz bor. Bular uzoq yo'ldan kirib kelishyapti. Bularni biz zudlik bilan ularni PCR tahlil o'tkazib, ularni karantinga joylanyapti. Ayrim holatlarda fuqarolar mana shu koronavirusga tekshirilgan tahlil manfiy natija beryapti-ku deb uyga kirib ketish holatlari kuzatilyapti. Vaholanki virus organizmga tushgandan keyin virusemiya bo'lib, ya'ni organizmda ko'payib, uni yuqumlilik darajasi kontagiozligi ortguncha mutaxassislarning fikriga qaraganda 5 kundan 8 kungacha vaqt muddat kerak bo'lar ekan bu o'rtacha. Bundan ayrim holatlarda ko'proq, ayrim holatlarda ozroq muddat kerak bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu bitta kelgandagi tahlilga asoslanib, uyga kirib ketib, uydagi yaqinlarini xavfga solmasdan ushbu fuqarolarimizni karantinda o'tirishlari zarur bo'ladi. Yana shunday holat bo'lyaptiki, shu yuk tashuvchi fuqarolar karantinda o'tirishdan bosh tortmoqchi bo'lib, yashash manzillarini yashirish holatlari kuzatilyapti. Yaqindagidan bo'lib o'tgan misolimizda fuqaroyimiz Namangan shahrida propiskada bo'lgan, o'zi Yangiqo'rg'onda bo'lgan. Namangan shahridagi uydan qidirilganda uyga kelmaganligi, safarda ekanligi aytilyapti va holanki fuqaro Yangiqo'rg'ondagi uyga kirib ketyapti. Bu albatta o'zini oila a'zolariga xavf tug'dirishini, o'zini va yaqinlarini asrash kerakligini har bir fuqaroyimiz bilish kerak. Shuning uchun fursatdan foydalanib aytamanki, mahalla fuqarolar yig'ini raislari, mahalla fuqarolari, ichki ishlar nazirlari hamda tibbiyot muassasalarining mas'ullari, patronajlar bir bo'lib qaysi mahallada shu uzoq safarga yuk mashinasi minadiganlarni, ya'ni furachilarni ular bilishadi. Mana shu fuqaro xonadonlar bilan suhbatlar o'tkazish, mana shu holatlarni tushuntirish, agar farzandi shu uzoq safardan kelyapgan bo'lsa, albatta uyiga telefon qiladi. Va shunda bu holatlarni karantin va analiz qilish zarur ekanligini ular tushuntirishlari hamda tibbiyot muassasa xodimlariga hamda ichki ishlar xodimlariga xabar bersalar, bizlarga amaliy yordam bergan bo'lishadi hamda yurtimizni tinch asrashda ular ham ishtirok etishgan bo'lishadi. Aziz hamyurtlar, pandemiya sharoitida koronavirus infeksiyasidan ishonchli saqlanish o'z qo'limizda ekanligini aslo unutmaylik. Biz o'ta murakkab jarayonni boshdan kechiryapmiz. Davlatimiz g'amxo'rligi bilan kasallikni aniqlash, karantin tadbirlarini o'tkazish va bemorlarni davolash ishlari uzviy bog'liq holatda olib borilib, ijobiy natijalarga erishilmoqda. Bu mas'uliyatli va qiyin vaziyatdan ortiqcha talofatlarsiz chiqib ketish siz va bizning hamkorlikdagi ishchil va qat'iyatli faoliyatimizga bog'liq. Shunday ekan, karantin talablariga, kasallikdan muhofazalanish tartiblariga ongli munosabatda bo'laylik. Talabchanlik, ehtiyotkorlik, hushyorlik va hamjihatlik doimiy odatimizga, turmush tarzimizga aylansin.